assalomu alaykum man sizga e, bir savol da. ya'ni siz mana yashab turgan paytingizda ya'ni tiriklik paytingizda sizga e, siz albatta sen jannatsan ya'ni jannatga tushishing aniq deb savol bersa o'zingizni qanday tasavvur qilasiz shunday bo'lishi mumkinmi bo'lgan ya'ni e, bo'lganda ham e, payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallam o'nta insonga tiriklik paytida sen jannatiysan degan bashoratni bergan ya'ni e, payg'ambar aytgandan keyin bu yolg'on bo'lishi mumkin emas va aynan u insonlar e, tiriklik paytidayoq jannatni bashoratini eshitgan insonlar bo'lgan ya'ni bu tasavvur qilish juda judayam hayajonlantiradida hay lekin jannatni bashoratini eshitgandan so'ng ham ular bo'ldi men jannati ekanman deb e, to'xtab qolmagan ya'ni o'zini ishini davom ettirgan ya'ni bashorat eshitgan paytga qadar qanaqa e, ish bilan mashg'ul bo'lsa undan keyin ham o'zini ishini davom ettirgan va shuning uchun ham ular jannat e, bilan e, siylangan insonlar bo'lgan xo'sh ular kimlar va qaysi ishi uchun ularga jannat bashorati berildi ular qilgan ishni bugun biz qila olamizmi ya'ni biz ham ular qilgan ishni qilib jannat mukofotiga erisha olamizmi aynan ana shu insonlar qilgan ishlari va qaysi amallar uchun jannat bashoratini olganlari va ular qanday ishlar bilan mashg'ul bo'lganliklari payg'ambarimiz bilan bir davrda yashab nima ishlar qilganligi uchun ham mana shunday mukofotlar bilan siylanganliklari haqida bir kitob bor aynan yaqin kunlarda ushbu kitob haqida video rolik tayyorlab e'tiboringizga havola qilaman kuzatishda işte, davom eting